Açık ayet gerek. 330 kas hunar maktabı, 173 kolej ve 207 texnikumunu işlete almayabilsek bu yam doğru bo'ladi. 30 minge yakın pedagog ve o'sha yerda ders berakkan, talim berakkan, hunar o'rgatakkan ustalar mavjud. Qani buni natijasi? Endi xato qilishga haqqimiz yo'q. Hamma yerda kolej qildik, litsey qildik. 22 yil maktabni 10-11 klassni yo'q qildik, manfaat bermadi bizga. Endi ham xato qilishga haqqimiz yo'q. Yana maruzani nimadan boshladim? Ota-ona bizdan rozimi hozir farzandiga kasb berib ish bermaganimizga? Agar adolatli baho bersak, hakam bo'lsa adolatli, norozi hammamizdan. Yaqinda Qashqadaryoga borganimda meni shu yaxshi kollejni sportni rivojlantirish bo'yicha olib bordi. Ichidagi borib uskunalarni ko'rib odam bilasizlarmi doddiga keladi-da. Yaponiya, Koreyaning uskunalari turibdi. 1000 kishi o'qiyotgan kollejda 59 kishi o'qiyapti. Qani u davlat, qani u rahbariyat? Mana men Yaponiya, Koreya, Turkiyani shu kasb o'rgatish mutaxassislar bilan gaplashdim. Bitta savol berdim men ularga. Qanday meni farzandlarimni qabul qiluvchanligi? Qoyil qolayapmiz ularni deydi qabul qiluvchanligi. Men aytmoqchiman, ayb faqat bizda, farzandlarimizda emas, tashkilotchilarda, hokimlarda. Men rahbar bo'lsam, meni vakilim sizlar bo'lsa, rayonda seni farzandingku, o'zingni farzandingga o'xshab qaragin. Xudo xayringni bersin shunga. Korxona nima qilyapti-yu, kollej nima qilyapti, hech kim muvofiqligi yo'q, buzilib qolgan. Nimaga tayyorlayotganimizni direktorlar, kollej rahbarlari ham bilmaydi. Davlat bergan shuncha imkoniyatdan davlat farzandlariga, davlat rivojlanishiga hech qanday manfaat bermayapti-da. Bular o'zicha o'qitayotdi, seni korxonalaring ilgarilab ketgan deganing. U o'zi chetdan yana 10% pulini yo'q qilib, yana mutaxassis olib kelib o'qitayapti. Savol turadi. Bu davlat korxonalari shuncha kasb hunar maktabi, texnikumi, kolleji kimga, nimaga o'qitayapti? Nimaga ularni revizya qilmaymiz? Nimaga ularni manfaati bo'lmaydi? Nimaga uni natijasini so'ramaymiz? Qaqa toylayapsan degan necha foiz ishga kiryapti? Nimaga shu savolga javobimiz yo'q bizda? Mana meni nima qiynaydi? Savol. Necha marta tadbirkorlar bilan uchrashuv bo'lganda kasb hunar maktab kollej, texnikum direktorlari qatnashadi. Ijobiy javob yo'q, to'g'rimi? Hech kim kollej rahbari, kasb hunar maktab direktori bilan gaplashmaydi. Ular o'zlaricha chiqarib yotibdi, biz kadr izlab yuribmiz. Hamohanglik yo'q bizda. Direktorlar ham hozirgi menejment bo'lish kerak. Oldingidek kabinetda o'tirib, darsni beryaptimi, yo'qmi deyish kerak emas. Uni bergan darsini hayot qabul qilyaptimi, yo'g'idan amalda bilib turish kerak. Lekin bu narsa bizda yo'q. Litsenziya olish uchun talablar qayta ko'rib chiqilib, zarur mablag'larning minimal miqdori 2 barobarga kamaytiriladi. Bo'sh binolar uzoq muddatli ijaraga beriladi. Xorijdan keltirilgan adabiyot va uskunalarni boshqona to'lovlardan ozod qilinadi. Ehtiyojmand yoshlar to'lov kontrakti mablag'larini 30%ini davlat qoplab beradi. Eng pirovard maqsad ishchi o'rinlari O'zbekistonda. Kasbi bo'lmasa ish o'rinlari yarata olmaymiz bari. Mani farzandim, men nima qilsam qilaman deb 15dan beri yuborganlarni bir aytish kerak, bu O'zbekistonda, yangi O'zbekistonda farzandi, uni sog'lig'iga, prezidentga kerak, millatga kerak, davlatga kerak deb kim aytadi? Agar mana shu gaplarni sizlar ham kuyunib, o'zlaringizni salgina qiynab, uyqularing yo'q bo'lib, hozirgi zamondan to'g'ri xulosa qilib, bolalarimizni ish bilan ta'minlasak, mana shunday og'ir sharoitdan ham o'tib ketamiz. Qachon o'tib ketamiz? Birlashsak, tizimli ishlar qilsak, bu xavf-xatardan ham o'tib ketamiz. 680 ming yoshlarimiz bu yil maktabni, oliygohni, texnikumni, o'rta kasb hunarni tugatayapti. Agar bu farzandlarimizga zamonaviy kasb hunarlarini o'qitmasak, munosib ish bilan ta'minlamasak, ularni o'zi va ota-onasi davlatdan rozi bo'ladimi degan savolga o'zimiz javob beraylik. Albatta rozi bo'lmaydi. Imkoniyatimiz bormi shuni amalga oshirishga? Bor. Lekin bu qiyin yo'l, og'ir yo'l, mashaqqatli mehnat tizimni talab qiladi. Mutaxassis, kasbi bor yoshlarimiz o'zini yo'lini o'zi topib ketadi. Topadi, qiyin bo'ladi, lekin topishga harakat qiladi. Agar salgina davlat ko'mak bo'lsa, olam guliston. Ochiq aytish kerak, 330 ta kasb hunar maktabi, 173 ta kollej va 207 ta texnikumni ishlata olmayapmizsak, bu ham to'g'ri bo'ladi. 30 mingga yaqin pedagog va o'sha yerda dars berayotgan, ta'lim berayotgan, hunar o'rgatayotgan ustalar mavjud. Qani buni natijasi?
Joriy yilda 15 mingga yaqin kollej va texnikum o'quvchilari kontrakt pulini to'lash imkoniyati yo'qligi bois o'qishini davom ettira olmagan. Eng muhimi, kollej va texnikumlardagi kasblar tuman va shaharlardagi ish beruvchilar talabiga mutlaqo mos kelmaydi. Shu bois kasblar ta'limini zamon talablariga moslashtirish bo'yicha yangi tizim joriy qilamiz. Bunda 45 ta kollejlar Bandlik vazirligi tizimiga o'tkazilib, ularning o'rniga mono markazlar tashkil etiladi. Oliy ta'lim vazirligi barcha kasb-hunar maktablari va texnikumlarini boshqarish va metodik ta'minlashga mas'ul bo'ladi. Endi xato qilishga haqqimiz yo'q. Hamma yerda kollej qildik, litsey qildik 22 yil. Maktabni 10-11 klassni yo'q qildik, manfaat bermadi bizga. Endi ham xato qilishga haqqimiz yo'q. Yana maruzani nimadan boshladim? Ota-ona bizdan rozimi hozir farzandiga kasb berib ish bermaganimizga? Agar adolatli baho bersak, hakam bo'lsa adolatli, norozi hammamizdan. Professional ta'limni rivojlantirish jamg'armasi tashkil etilib, unga vazirlik tomonidan har yili 50-100 milliard so'm yo'naltiriladi. Har bir viloyat, tuman va shaharda kasb hunar ta'lim kengashi tashkil etiladi va ularga hokimlar, shahar va tuman va viloyat hokimi kengashda rahbari bo'ladi. Yaqinda Qashqadaryoga borganimda meni shu bitta yaxshi kollejda sportni rivojlantirish bo'yicha olib bordi. Ichidagi borib uskunalarni ko'rib, odam bilasizlarmi, doddiga keladi-da. Yaponiya, Koreyaning uskunalari turibdi. 1000 kishi o'qiyotgan kollejda 59 kishi o'qiyapti. Qani u davlat, qani u rahbariyat? Mana men Yaponiya, Koreya, Turtsiyani shu kasb o'rgatish mutaxassislari bilan gaplashdim. Bitta savol berdim men ularga. Qanday meni farzandlarimni qabul qiluvchanligi qoyil qolayapmiz ularda deydi, qabul qiluvchanligi deydi. Men aytmoqchiman, ayb faqat bizda, farzandlarimizda emas, tashkilotchilarda, hokimlarda. Men rahbar bo'lsam, meni vakilim sizlar bo'lsa, rayonda seni farzandingku, o'zingni farzandingga o'xshab qaragin, Xudo xayringni bersin shunga. Agar mana shu gaplarni sizlar ham kuyinib, o'zlaringni salgina qiynab, uyqularing yo'q bo'lib, hozirgi zamondan to'g'ri xulosa qilib bolalarimizni ish bilan ta'minlasak, mana shunday og'ir sharoitdan ham o'tib ketamiz. Qachon o'tib ketamiz? Birlashsak, tizimli ishlar qilsak, bu xavf xatardan ham o'tib ketamiz. Masalan, Angrenda joriy yilda mehnat bozoriga 3800 nafar yoshlar kirib keladi. Shahardagi 535 ta korxonada ishchi kasblar bo'yicha 1915 ta bo'sh o'rinlar bor. Hech kim buni bilmaydi, vakant borligini. Bitta shaharda o'zida, Angrenda investitsiya loyihalari hisobiga joriy yilda yana 2000 dan ortiq o'rta bug'un mutaxassislarga ehtiyoj paydo bo'ladi. Lekin 70% ish beruvchilar shahar kasb-hunar tizimidagi tayinlangan kasblar haqida mutlaqo ma'lumot yo'q. Endi yangi tizimga muvofiq 1 sentyabrga qadar shahardagi 14 ta korxona kasb-hunar maktablarida o'zini sexini tashkil etishga ko'maklashib, keyinchalik 700 nafar o'quvchini ushbu korxonalarga ishga joylashtiradi. Ishchi joyi kerak Angrenda. Kasb kerak, hunar kerak, bilimli kasb kerak, daromadli kasb egasi bo'lish kerak. Ha, buning uchun odamlar bilan ko'proq gaplashish kerak, yoshlar bilan ko'proq uchrashish kerak. Ana shunda natija bo'ladi. Korxona nima qilyapti-yu, kollej nima qilyapti, hech kim muvofiqligi yo'q, uzilib qolgan. Nimaga tayyorlayotganimizni direktorlar, kollej rahbarlari ham bilmaydi. Bitta misol aytadigan bo'lsam, Shahrixon tumani to'liq hunarmandlar yurti hurmat prezident. 90% xonadon hunar bilan shug'ullanadi. Kimdir doppichilik, kimdir pichoqchilik, kimdir atlas, kimdir adras, kimdir bo'lay duxoba, baxmal, boshqa-boshqa mash payavzlar bilan shug'ullanadi. Lekin kollejlarni analiz qilganimizda mana shu yo'nalishlar bo'yicha o'qitadigan hurmatli prezident o'qituvchi ham yo'q, hali yo'nalish ham yo'q hurmatli prezident. U boshqa yo'nalishda o'qityapti-da. Bugun mana siz belgilab berdingiz, endi joyidan u baribir kirgandan biladi, ishchi joyi yo'q Shahrixonda. Yo'q, yo'q hurmatli. Nima kerak bor uni o'qitishda? Uni yopish kerak. Boshqa yo'nalish Shahrixonda o'ziga kerak hunarmandlikni eng yuqori darajada o'qitish bo'yicha korxonalarni topish kerak, uskunalarni qo'yish kerak, kollejni hovlisida ham joy qo'ymoq kerak-da. Men kuyib pishganim, balani umri ketyapti-ku, vaqti ketyapti-ku, u vaqt qaytmaydi-ku hech qachon. Dual ta'limning joriy etish uchun kasb-hunar maktablarining bo'sh maydonlarida korxonalarning ishlab chiqarish sexlari tashkil etilishi kerak. Bunda o'quvchilar ushbu korxonada ishlab oylik olishi kerak. Mana nimani men aytayapman. Shuni qilsa bo'ladimi? Bo'ladi O'zbekiston sharoitida. Bu ikki tomonga ham manfaatli.
ayrim ta'lim yo'nalishlarini oligohdan texnikumga berishi lozim. Misol uchun iqtisodiyot universitetida 4 yil o'qitiladigan turizm menejmenti, reklama ishi, mehnat muhofazasi degan yo'nalishlarni bemalol bersa bo'ladi texnikumlarga. Bunday kasblar o'nlab topiladi va buni o'ylash kerak. Shu bois texnikumlari mavjud 62 ta oliygoh rektorlari 2 oy muddatda oliygohlarda o'qitilayotgan kamida 60 ta yo'nalishlarini texnikumlarga o'tkazish. Texnikumlarga o'tkaziladigan ta'lim yo'nalishlari bo'yicha o'quv dasturlarini va darsliklar bilan ta'minlasin. Kelgusi yil 1 yanvardan boshlab oliygoh kengashlari ilmiy darajasi bor texnikum o'qituvchilarini ish haqini oliygohlarga tenglashtirib beriladi. Ilmiy darajasi bor texnikum o'qituvchilarini ish haqini oliygohga birlashtirmasak hech qachon texnikumga borib hech kim ishlamaydi. Manfaatdor bo'lmaydi. Kollej va texnikumlarda o'qish uchun davlat grantlari va ehtiyojmand oila a'zolari uchun subsidiyalar ko'paytiriladi. Davlat bergan shuncha imkoniyatdan davlat farzandlariga, davlat rivojlanishiga hech qanday manfaat bermayapti-da. Bular o'zicha o'qitib yotdi. Sani korxonalaring ilgarilab ketgan deganing, u o'zi chetdan yana 10% pulini yo'q qilib, yana mutaxassis olib kelib o'qityapti. Savol turadi. A bu davlat korxonalari shuncha kasb hunar maktabi, texnikumi, kolleji kimga, nimaga o'qityapti? Nimaga ularni revizya qilmaymiz? Nimaga ularni manfaati bo'lmaydi? Nimaga uni natijasini so'ramaymiz? Qaqa toylayapsan degan necha boy ishga kiryapti? Nimaga shu savolga javobimiz yo'q bizda? Mana meni nima qiynaydi? Savol. Necha marta tadbirkorlar bilan uchrashuv bo'lganda kasb hunar maktab, kollej, texnikum direktorlari qatnashadi. Ijobiy javob yo'q, to'g'rimi? Hech kim kollej rahbari, kasb hunar maktab direktori bilan gaplashmaydi. Hech kim ular o'zlaricha chiqora yotibdi, biz kadr izlab yuribmiz. Hamohanglik yo'q bizda. Direktorlar ham hozirgi menejment bo'lish kerak. Oldingidek kabinetda o'tirib darsni beryaptimi yo'qmi deyish kerak emas. Uni bergan darsini hayot qabul qilyaptimi yo'g'idan amalda bilib turish kerak. Lekin bu narsa bizda yo'q. Buxoro va Urgen shaharlarida, Xo'jayli va Yangibozor tumanlaridagi tadbirkorlar xususiy kollej va texnikumlar ochish uchun taklif bilan chiqmoqda. Shu bois xususiy kollej va texnikumlar tashkil etish uchun bir qator imtiyozlar beriladi. Litsenziya olish uchun talablar qayta ko'rib chiqilib, zarur mablag'larning minimal miqdori 2 barobarga kamaytiriladi. Bo'sh binolar uzoq muddatli ijaraga beriladi. Xorijdan keltirilgan adabiyot va uskunalarni boshqona to'lovlardan ozod qilinadi. Ehtiyojmand yoshlar to'lov kontrakti mablag'larining 30% ini davlat qoplab beradi. Farzandlarimizni kasbga o'rgatish va xalqimizni ham, faqat yoshlarni emas, xalqni ham, misol uchun 35 ga 50 ga kirgan odam bir kasbini o'zgartiraman dedi. Qayerga borib oson, yengil o'rganish? Faqat shu kasb hunar kollejlariga. Nima uchun men 3 smena o'qisin, ishlasin? Ha, kechki o'qitish ham mumkin kasb hunarga. Lekin odamlar shuni sezish kerak, bilish kerakki, unga yo'l ochib beryapti davlat. Mana 30% oliy ta'lim bo'lsa, hozir taxminan 70% zabartom qolyapti. Professional ta'limni juda ham kuchaytirib, unga katta e'tibor bermasak, asosiy massiv devorda orqasida qolib ketadi korxonalar. Mana hozir ishsizlik bor deymiz. Ikkinchi tomondan ko'p sohalarda mutaxassis yetishmaydi. Qurilishdan misol uchun, mana men ko'p obyekt qurayapman, dod-voy qilib yuraman, falonchi yo'q, falonchi yo'q deydi. Qanday ko'chada odam ko'p-ku? O'sha ko'chani o'qitib, qurilishga olib keladigan tuzuk tizimlar yo'q. To'g'ri, alam qiladi. Eng pirovard maqsad ishchi o'rinlari O'zbekistonda. Kasbi bo'lmasa ish o'rinlari yarata olmaymiz baribir. Mamlakatimizda har yili o'rtacha 1200 ta bolada xavfli gematologik va onkologik kasalliklar aniqlanadi. Bolalar o'limi statistikasida ushbu kasalliklar 2-chi o'rinda turibdi. Davlat o'zining yordamga muhtoj farzandlarini xastalik bilan yuzma-yuz yolg'iz tashab qo'ymaslik uchun moddiy va tibbiy ijtimoiy ko'makni aslo kanda qilayotgani yo'q. Bu yo'nalishda prezidentning bir nechta qarori chiqdi. Pandemiya sharoitida ham sohani yaxshilash uchun ajratiladigan mablag' oshsa oshdiki, kamaygani yo'q. Uzoq yillar davomida bolalar gematologik va onkologik kasalliklari alohida davolanayotgani, yagona tizim yo'qligi bo'yicha e'tiroz bildirib kelinayotgan edi. Xalqaro tajribaga muvofiq 2021 yildan boshlab onkogematologik yosh bemorlar yangi milliy tibbiyot markazida, hududlarda esa ko'p tarmoqli bolalar shifoxonalaridagi bo'limlarda davolanyapti. Juma kuni Shavkat Mirziyoyev
Şu yıldan müstakil merkez sıfatıda faaliyet başlayan bolalar gematologiyası, onkologiyası ve klinik immunologiyası merkezde buldu. Tibbiyot talablari oldida hamma teng. Ayniqsa, onkogematologik kasallikka chalingan yosh bemorlar davolanadigan muassasaga kirish qoidalari yana ham qat'iy. Prezident hammasiga amal qildi. Bolajonlar esa onalari bilan birga hayajonda. Ularning ba'zilari davlat rahbari bilan bir yil avval eski binoda ham ko'rishgan. O'shanda bolalarim, sizlarni yaxshi sharoitga ko'chiramiz va albatta davolaymiz degandi yurt otasi. O'tgan safar kelganimda eshitgan bo'lsangiz kerak. Bu sharoitlar boshqa. Shifokorning aytishicha, Saidasxonning holati hozir yaxshi. Kasallik remissiya bosqichiga chiqqan, ya'ni chekinmoqda. Bolajon markazda barcha muolajalarni o'z vaqtida oldi. Endi uni oldinda irik ko'chirish operatsiyasi kutmoqda. Maqsadim birga kelishdi, shu farzandlarimni iloji boricha hammasini uyga jo'natib, bu mana shu esdan chiqishi shu narsa. Sizlarni ham kayfiyatlaring yaxshi bo'lishi uchun. Dadang rahmat. Prezident salom dedi. Men yaxshi bo'laman ekan. Prezident bobom meni oborar ekan Turkiyaga davolab kelar ekan degan. Inshaalloh. Oy rahmat. Kayfiyatingda yaxshigin, xo'pmi buni? Ha. Prezident maktabga harakat qilayotganda og'rib qolgan edi. Xudo xolasa, mana shu transplantatsiyadan o'tkazib olsak, keyin yo'q. Transplantatsiyadan o'tganingdan keyin sen yozib ol. Men buni prezident maktabiga ekzamen kirgizaman. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bitta narsa, faqat umiding yaxshi bo'lsa, niyating yaxshi bo'lsa, xudo xolasa prezident maktablarida o'qib, jonajon vatanimizda, yangi O'zbekistonda kelajagisan. Men bunga ishonaman. Xo'pmi? Ota-onang qanday niyat qilgan bo'lsa, men ham shunday senga niyat qilaman, shunday qayg'uraman, shunday qiynalaman. Nimaga hamma narsa qo'limizdan kelgan narsa sizlarni davolash qo'limizdan kelmaydi ekanmi deb men bularni qiynab bugun o'zim kelganimda maqsadim shu. Rahmat. Kelishdingmi? Rahmat. Ilohim yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatingiz yaxshimi? Ha, yaxshi. Yo'q, ko'rganimdan xursandman. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Ko'rib rosa xursand bo'lib ketdim. Ey, rahmat. Mana bu sizni ko'rib. Shunchalik sharoit yaratib berganingiz uchun mingdan ming rahmat. Xudo xohlasa, ilik ko'chirish ham shunaqa qilsangiz sizlar. Albatta bo'ladi. Minnatdor bo'lardim. Albatta bo'ladi. Hamma sharoitni o'zimiz yaratib beramiz. Davlat bo'lib, men endi bunga kirishganman. O'tgan safar aka kelganim bejiz emas. Endi bu binoni qurib berdik. Endi bu binoning ichidagi eng katta narsa davolash tizimini, davolash uslublarini rivojlangan davlatlardan shuni o'rganib, albatta olib kelib doktorlar hem Germanya'dan geldi yakında. Я хочу сам взять на контроль каждого из наших больных, чтобы был отдельный протокол и отдельное лечение. Как можно, чтобы мы ускоряли ремиссию и ускоряли процесс, который перед нами стоит. Он тяжелый, конечно, но это тоже худодан без гамман без гасмов. Это испытание для нас, и для вас, и для меня. Но я думаю, победим. Davlat rahbari nihoyat ehtiyotkorlik bilan har bir bola va uning onasi ko'ngliga mos gaplarni topib gaplashdi. Ichingdan o'zing ham harakat qilsang, hali sen xudo xolasa yaxshi injener bo'lasan, yaxshi o'qituvchi bo'lasan. Xudo biladi, hali o'zing ham shifokor bo'lib qolasan. Harbiy bo'lasan. Yoki o harbiy bo'lsa o'zing qani o'qish kerak. Xudo xolasa. Sog' bo'l. Kayfiyatlaring yaxshimi? Ha, yo'q, kayfiyatchang bormi? Qo'llarini qarang. Hammasi yaxshi, zdorovy. Palvon, palvon, palvon. Xudoga shukr. Oldin mana shu bizda tizimimizda yoshlarni yo'nalish bo'yicha rayon bolnitsalarida yo'q edi. Yoshlar bo'limi yo'q edi. Hozir rayon shaharda bo'lim qildim. Shu bolalar bo'limi.
şu bölümde kaysı paytada sizlerge en kerek bo'lgan qonni olib birinchi sizlarni kasallaringda istisno sifatida yo'q bu narsa yoki birinchi qadam bo'lsa berga bizni hozirgi ming afsus bizni bu shifoxonamiz og'ir kasalliklar shifoxonasi. A bu bizga bu bizga hech qanday bu manfaat keltirmaydi. Xolagan bemorlaringa boringlar, sizlar diagnozni qo'ygancha bular en kamida 20 madde, 30 madde qon topshirdi. Hamma doktor 50 ta diagnoz qo'ygan bo'ldi. Doktor, мы все вот от имени наших врачей мы все готовы. У нас есть желание работать, получать знания. Вот. И наши дети после трансплантации мы хотим увеличить выживаемость, снизить смертность. Ой, ассаламу алейкум. Рахмат. Ничего чуваки, карен кандай чуваки зиярс. Albatta biz yangi qo'shimcha binolar quramiz, laboratoriya quramiz, uzoq muddatga qoladigan bolalar uchun ham mehmonxonalar quramiz, ota-onalar uchun. Bu Navruz bayramiga qurish va foydalanishga topshirishimiz kerak. Bu birinchi faqat sharoit, endi davolanish sharoitini yaratishimiz kerak. Davolanish protokolini yaratishimiz kerak. O'zimizda ham baribir shu transplantatsiya qilish yo'lini o'rganishimiz kerak. O'rganalamizmi yo'qmi? O'rgandik-ku. Qonun qabul qildik-ku. Mana borib kelgan ekan Germaniyaga borib nemis tilini o'rganyapman dedi menga aytdi doktorlar. Men ruxsat bo'ldim. Turkiyaga borib kelyapmiz, Rossiyaga borib kelyapmiz. Bizga imkon yarating, 1 yil 2 yilda o'zimiz ham transplantatsiya qilamiz berdi deyapti. Transplantatsiya qilish uchun biz hali ularga sharoit yaratishimiz kerak. Bino kerak, uskuna kerak, eng zamonaviy asbob-uskunalarni olib berishimiz kerak. Shu yil 1 maydan barcha tuman shaharlarda ko'p tarmoqli poliklinikalarda alohida bolalar bo'limini tashkil qildik. Bir paytlari pul yo'q deb Minfin buni qisqartirib tashlagan. Ming afsus, u puldan 10 barobar ko'p pul ketganini bilmaydi. Davlatdan emas, xalqdan ketdi. Bu ham xalqning puli edi-ku. Tuni kun ishlaydigan pediatr shoshilinch postlari va bolalar reanimatsiya bo'limlari qayta tiklandi. Shuningdek, har bir tuman va shaharda tug'ruq kompleksi va perinatal markazlar, ayollar maslahatxonalari tomonidan yiliga 850 ming nafar homiladorlarga malakali tibbiyot xizmatlari ko'rsatilmoqda. Barcha tuman va shaharlar markaziy poliklinikalarda ayollar maslahatxonasi tartibida onko nazorat xonalari tashkil etilib, 35 yoshdan oshgan 3 million 400 ming ayollar har yili skrining tekshiruvidan o'tkazilmoqda. Bu kabi ishlarimiz hisobiga so'nggi 6 oyda onalar o'limi intensiv ko'rsatkichi har 100 mingta aholiga 21 tadan 15 taga go'daklar o'limi 1000tadan 11tadan 8taga kamaydi. Bu ham ochiq aytsam katta yutuq, lekin biz bu bilan maqtana olmaymiz. Boshqa davlatlarda mana 0 ga teng. Agar xususiy sektor ham kirsa bunga perinatal markazlarga qandaydir raqobat paydo bo'ladi. Davlat binolarida ham beringlar, xususiy qilib shartnomasini va imtiyozli paketlarini joriy qilaylik. Darro bu siljiydi. Hozircha bu siljimayapti joydan. Mani farzandim, men nima qilsam qilaman deb 15dan beri o'rganlardi. Bir aytish kerak, bu O'zbekistonni, yangi O'zbekistonni farzandi, uni sog'lig'iga, prezidentga kerak, millatga kerak, davlatga kerak deb kim aytadi? 5 oyda respublika bo'yicha voyaga yetmaganlar orasida 81 ta, jumladan Toshkent viloyatida eng ko'p 26 ta, Qoraqalpog'istonda 8 ta, Farg'onada 10 ta, Jizzax, Samarqandda 6 tadan erta tug'ruq holatlari qayd etildi. Shularni hisobga olib, aholining reproduktiv salomatligini mustahkamlash, onalar va bolalar salomatligini muhofaza qilish kengashimiz bor. Bunga bosh vazirimiz rahbar har chorak yakuni bo'yicha prezidentga onalar va bolalar salomatligini muhofaza qilish bo'yicha joylardagi ishlarni tanqidiy ko'rib, hokimlar ishtirokida muhokama qilib choralar belgilab berishga. Tug'ish yoshidagi ayollarning 5%dan 10%gacha bepushtlik kuzatilmoqda. Biroq davlat shifoxonalarida bepushtlik qo'llanadigan zamonaviy reproduktiv texnologiya eko degan yo'qligi sababli aholi xususiy klinikalarga murojaat qilmoqda yoki xorijga bormoqda. Shu bois respublika ixtisoslashgan akusherlik va ginekologiya markazida zamonaviy reproduktiv texnologiyalar joriy qilishimiz zarur. Har bitta ishlatgan hamshira vrachga reyting qilamiz. Ishiga qarab 50% ustima beramiz. Nima qaysiga qarab? Shifokorni, hamshirani, shu bolalarimizga e'tiboriga va davolanish natijalariga qarab. Nimaga hamma sohada qilyapsiz? Muallimlarga qilyapsiz-ku. Oliy ta'limga qilyapsiz-ku. Nimaga shifokorlarga ham hammaga bir xil bo'lish kerak. Ishlagan shifokor bilan ishlagan hamshira albatta 50% kerak bo'lsa 100% ustama olish kerak. U farzandlarining ko'ziga qarab, men o'zim hali ham o'zimga kelganim yo'q. Kelish
juda qiyin berga bu bu kasalxonaga. Ayniqsa bolalarni ko'rish azob. Lekin boshqa yo'lim yo'q. Immunitet qanday ishlashini bilishga tayyormisiz? Viruslar organizmga tushganida, birinchi bo'lib teri yuzasi va shilliq qavatlar unga to'siq bo'ladi. Shilliq qavatlarda viruslarni nobud qiluvchi komponentlar bo'lsa-da, ayrim virus va infeksiyalar bu to'siqlardan ham o'tib, hujayralargacha kirib boradi va ularni zararlaydi. Bunday vaziyatda interferonlar hujayraga xavf-xatar haqida signal jo'natadi. Unga immun hujayralar, makrofaglar va sitokinlar yordamga keladi. Agar ular ham viruslarni yo'q qila olmasalar, unda aqli hujayralar, limfotsitlar ishga kirishadi. Immunitet faol ishlashi uchun juda katta kuch sarflaydi. Immunitetingiz mustahkamligi uchun xalqaro GMP standartidagi Alkadaya kompleks to'plamini ishlab chiqdi. Jumladan A va C vitaminlari barcha turdagi shamollashlarda yordam beradi. Tabiatda kamyob bo'lgan timokinon moddasi qondagi virus, infeksiya, xolesterin va tromblarni tozalashda ko'maklashadi. Alkadaya sifat va halollik belgisi.